bugun yana noladingizmi do'stim arzimagan bor yo'qni g'am qilib ko'zingizni katta ochib qarang kim bu dunyoda yashaydi qanday qilib sizni olib tongda ochgan ko'zlaringiz ko'zi ojiz uchun ne bilasizmi shahdam qadam tashlar oyoqlaringiz oyoqsizni tasavvur qilasizmi qo'llar ne'mat dunyoni tutyapmiz ammo qadrin qo'li yo'qlardan so'rang bemalol yuz tanimiz yuvayapmiz tanasining yarmi yo'qlarni qarang siz xotirjam yuzga suvlarni sepib qo'lingiz ila tahoratlar olganda hech tasavvur qilasizmi qon yutib qo'li yo'qning yuz yuvishini shu damda kaftimizni joynamozga bemalol qo'ya olib ibodatlar qilyapmiz yuzlarini shiftlarga termultirib yotganlarning holini qaydan bilyapmiz erta tongda masjid tomon bemalol yurib bormoqlikning shukrini qildikmi bir bor masjidga -ke kelolmay bemajol yarim jonlarni tasavvur qildikmi eshityapmiz qadrdonlar ovozin salomiga olamiz so'zda alik olmasni so'rangchi havasin qilolikar nolmaydi bizchalik chanqasak rohat qilib sof suvdan to'yib ichib qolganini to'kamiz olislarda suvsiz qahrab eh holdan toyganlarni holini qaydan bilamiz dunyoning bir burchagida o't yulib kesak tishlab kun ko'rar bor ey inson turli ne'mat ustida ming bor nolib yashayapmiz tafakkur qilmay bir on ularga <imitation> bor buning ajrin kun shunday sinov bermish yaratgan egam biz esa olg'a yurmay shular uchun noliyapmiz nedir matoh deyakam internetda ko'ringan shonu shuhrat kimningdir mo'l hayotiga intiqmiz eh do'stim qo'l oyog'imiz davlat sog'lik oldida har boylik cho'kar xulosa esa o'zingizdan inim men shunchaki ne'mat qadrini eslatdim dunyoda ochiq ko'z bilan qarang kim qanday yashayapti shukri bilan jim qo'lni boshga qo'yib o'ylamoq darkor asli nolimoqqa bormi haqqimiz niyatim eslatmoq qadrdon bir bor badavlatmiz sodir sog'dir tanimiz